Assalomu alaykum, Motocross kanali obunachilari. Hozirgi kunda yangiliklarni bombasini qilamiz. Sifati zo'r bo'lgan instrumentlarni, narx-navlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qani boshladik. Hozircha ko'pchilik so'rayotganda yangiliklardan yana bir zo'r shurportlarimizdan, instrumentlarimizdan keldi. 4 ga 1, 5 ga 1 naborlarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi kunda eng ko'p so'rashayotgan biri, 4 ga 1, 6 ga 1 naborlarimiz edi. Naborlarni bombasini olib kelib qo'ydik. Ko'rib turishingiz mumkin, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. 2 qavatli naborimiz. Nimasi bor? Bitta bir boshdan, mana pastdan boshlab ko'rsatib o'tamiz. Perforatori bor. Perforatorlar original bo'ladi. 3 ta rejimli perforator. Ishlash hozir jarayonlarini ham bemalol tekshirib o'tamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Sifati просто tak bomba chiqadi. Bular hammasi besshotchni bo'ladi. Original. Endi hammasini ishlatsak videomiz cho'zilib ketadi. Lazerni o'zini ham anti-udarni bo'ladi. Ya'ni bemalol tushib ketsa ham hamma yog'i rezina bo'ladi, sinib ketmaydi. Ya'ni lazerni ham yana bir turi bor. Havodan ham boshqariladigan bo'ladi. Galaxy zaryadchi ketadigan Type-C original lazer urug'ini bo'ladi. Tablolik bo'ladi. Xohlasangiz mana 2 martaga 1 2 boshqarishi. Tepadan ham bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Juda ham sifati moshina chiqadi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, mana shu zo'r ko'rib turganingizdek, qarang. 5 ga 1 naborimizda, ya'ni bu bandaqa teshanaga taqadigan fanari ham bor. O'zining spichkalarini ham yoqib ko'rsatamiz. Ko'pchilik shu narsaga ham qiziqayotgandi. Mana bemalol ishlash jarayoniga bemalol nimalari ham bo'ladi o'zi. Rejimlari ham bor. Peshanaga taqib, ya'ni instrumentlarni kechasi ham bemalol ishlatib oladi. Shu 5 ga 1 naborimizni narxini 1.650.000 so'm qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Bular original bo'ladi. Bemalol sifatini boshqa firmalar bilan solishtirsangiz ham bo'ladi. Narxi juda ham qulay chiqadi. Endi bu 5 ga 1 naborimizdan tashqari 6 ga 1 ham bor. Ko'pchilik so'rayotgan, cholkasi yo'qmi deganlarga Bitsira zaryadchigidan 2 ta bo'ladi va 4 ta batareykasi va 6 ta instrument. Ya'ni qanaqa instrumentlar? Gayka yo'lchi bo'ladi, bolgarka bo'ladi, bu yoqda perforator va cholkasi bo'ladi, arrasi bo'ladi, keyin shurporti bo'ladi. Ko'pchilik so'rashayotgandi. Shunaqangi sifati zo'r, ya'ni 90 gradusga buriladigan pucholkalaringizdan bormi degan, original bor, ya'ni Eramax brendiga tegishli 6 ga 1 naborimiz. Narxi juda ham qulay chiqqan. Narxini so'raganlarga buni narxini bor yo'g'i 1.950.000 so'm qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlarimiz ham bor. Keyingi nabor turlariga o'tsak, keyingi nabor turlari, ya'ni ko'pchilik so'rayotgan o'sha mashhur Eramax'ni original shurportidan keldi. Bu nima uchun original deyapmiz? Narxi juda ham arzon chiqadi. 18 vatlik 2 ta batareykasi bor, bitta Bitsira zaryadchigi bor. Bu yoqda original naborlari bor, uyga ishlatishga hammasi bor. Keyingisi ikkinchi qatori ham bor. Buni ko'pchilik so'rayotgandi. Ikkinchi qatoriga nimalar bor? Bitta ko'rsatib o'tamiz. Buni bemalol mandaqasiga ko'taramiz, o'zi ko'tariladi. Mahsulotni ikkinchi qavatini ochamiz. Ikkinchi qavatida nimalar bor? Hammasi original ishlatilgan, ishlab chiqarilgan razvodnoy ключи. Molotoglarga gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham qulay, akkuratni ishlangan. Bu yoqda pichoqlari bor, o'zini maxsus pichoqlari bor. Shesserli kulishlari, atyorkalari ham o'zgacha ishlangan. Bularni boshqa joydagi atyorkalar bilan 100% farqi bo'ladi. Tez yemirilib ketmaydigan. Narxiga keladigan bo'lsak, eng qizig'i narxi bo'ladi. Narxi juda ham arzon, yengil chiqqan. Buni narxini so'raganlarga narxi 750.000 so'm. Ya'ni shurportni narxida siz bemalol mana shunaqa selli nabor xarid qilishingiz mumkin. Xohlaganlarga mandaqa komplekt xonadonlarga ishlatadigan 5 shotchli naborimiz ham bor. Ya'ni shurportlari 5 shotchli bo'ladi. 3 xil rejimi boridan bo'ladi. Juda ham sifati zo'r. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxini bor yo'g'i 550.000 so'm qilib beramiz. Buni 700-650.000 so'm sotardik. Narxini hozir tushirib qo'ydik. Chunki yengillik bo'lsin, qulay bo'lsin deb. Xohlaganlarga original shurportlarimiz ham bor. Narxi juda ham qulay chiqadi. Ya'ni bu original shurportimiz Bitsira zaryadchilik bo'ladi. Bez Bitsira emas, Bitsira zaryadchilik. Batareykasi 1.5 amperaj emas, 2 amperajli 20 voltlik originali bo'ladi. Indikatorlari ham bor va shurportimizda molotog rejimi ham bor, o'zining orqasida. Ko'rib turishingiz mumkin. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 450.000 so'm. Ko'pchilik aytishi mumkin, buni 350.000 so'm qo'ygandilaringiz bor u modeldan ham. 350.000 so'mligini farqini ko'rsatamiz.
Zaryadchigi oddiy dumaloq bo'ladi. 350 ming so'mligida. 3 xil funksiyasi bo'lmaydi. Orqasida molotok temiri qo'yilgan bo'lmaydi. Buni amperaji, batareykasi 1,5 amperaj bo'ladi. 20 volt 1,5. Bu ham original bo'ladi. Faqat batareykani kuchi susaygan, bistra zaryadchik berilmagan, oddiy zaryadchik berilgan. Xuddi shunaqa, lekin sifatlari yaxshi bo'ladi. Endi motorida ham ozgina farqi bo'ladi. Bu narxi 350 ming so'm qilib beramiz. Xohlaganlarga mana 250 ming so'mlik shurportimiz ham bor. O'sha mashhur trenddagi, buni qancha maqtasak ham arziydi. Chunki bu molotogi bor variantidan. Molotogini ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham sifati zo'r. Shu shurportimizning narxini bor yo'g'i 250 ming so'm qilib beramiz. Endi buni qimmatini so'raganlarga ham bor. Qimmatida nima farqi bor deganlarga, qimmatida mana oddiy zaryadchik emas, bistra zaryadchik. Bistra zaryadchik, batareykasi ham kuchaytirilgan, ili 3 xil rejim qo'shilgan. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi bor yo'g'i 300 ming so'm. Siz 50 ming so'm uchun qo'shimcha ancha narsalar bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Xohlaganlarga menga original, batamom zo'rini deganlarga mana 18 vatlik nabori bilan bistra zaryadchilik, haqiqiy original motori kuchaytirilgan variantidan olsangiz bo'ladi. Bu shurportlarni bemalol bozorlarda yo boshqa firmalarnikini bemalol 8-9 mingga oladigan shurportingizni bizning do'konga kelib bemalol narxini bor yo'g'i 550 ming so'mga original shurportni xarid qilsangiz bo'ladi. 550 ming so'mga juda ham arzon narxda original shurport xarid qilsangiz bo'ladi. Xohlaganlarga lazer uruvinlar ham ko'rsatamiz. Lazerning uruvinlarimizni 380 ming so'm qilib berdik. 380 ming so'm tablolik lazerning uruvinlar mana. Tablosi ham bor, yoqib ko'rsatamiz. Hammasiga tablo variantlari ham bor. Juda ham qulay chiqadi. Narxini 380 ming so'm qilib beramiz bu narxini so'raganlarga. Endi bundaqa kafelchi akalarimiz ko'pchilikcha so'rardi bu apparatimizni. O'zi kafellarni kesadigan yo boshqa narsaga ishlatadiganlarga disklar bilan komplekt naborlik bor. Akalar biladi bu narsani apparatimizdan. Juda ham sifati zo'r. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi bor yo'g'i 950 ming so'm qilib beramiz. Originali bo'ladi. Bu 100%. Juda ham sifati zo'r chiqadigan apparatlardan biri bo'ladi. Xohlaganlarga lazerni uruvin va dubl mix uradiganlarimiz ham narxini arzongina qilib qo'ydik. Dubl mix uradigan, Biotiga brendiga tegishli original dubl mix uradiganimizni narxini bor yo'g'i 125 ming so'm qilib belgiladik. Juda ham arzon narxda Mototolsdan instrumentlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Xohlaganlarga Mototolsdan boshqa masalan instrument, shurport deysizmi, bolgarka deysizmi, suv nasos deysizmi, arzon narxlarda bemalol Mototolsdan xarid qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, manzillarimizni ham tushuntirib o'taman. Bizning manzilimizni so'raganlarga Toshkent shahri Do'mrobodda joylashgan, ya'ni Sobir Ahimov Do'mrobod. Sobir Ahimov metrosidan chiqqaningizda Toshkent Zenner savdo majmuasi bor. Mototols do'konimiz. Telefon raqamlarimiz, ya'ni 99 576 37 37 va 95 816 94 94 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlarimiz bor.